Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Mana bu ishimizda mana nima desam bo'ladi. Yangi fasonlarda urishda davom etyapmiz. Telefon nomerlari yozib qoldiraman, aloqaga chiqingizlar. Под material ham uramiz, без material ham shu Rossiyadan turib nima deydi, shu pulni taylay beramiz, bu yoqda uyingizni chiroyli qilib ketaveramiz. Agar fasadiga ham usta kerak bo'lsa, tanishlar bor. Bemalol telefon nomerni yozib qoldiraman, aloqaga chiqaveringizlar. Adresimiz Xuroson Uyolidan 5-qishlog'idanmiz. O'sha Xurosondan 100 kilometr u yoq bu yoq 100 kilometr jiramiz. Bu joyi shu 100 kilometr bo'lsa, baribir ishlaymiz. Keyin Shahrituz, Qabadiyon bu tomonlarga bormaymiz, uzoq tomonlarga. Shu nomerda WhatsApp bor. WhatsApp orqali figuralar taylayman. Sizlar tanlaysizlar, выбрать qilasiz, shundan urib beramiz. Любой figuradan uramiz.